Yangi O'zbekistonni erkin fikrlaydigan yuksak intellektual salohiyatga ega yoshlar bunyod etadi. Bugun ularning dunyo standartlari talabi darajasida ta'lim tarbiya olishi esa davlatimiz tomonidan amalga oshirilayotgan izchil islohotlarning asosini tashkil etadi. E'tirof etish joizki, keyingi yillarda mamlakatimizda oliy ta'lim tizimini yanada rivojlantirish mavjud universitet va institutlarimizni jahonning nufuzli oliy ta'lim muassasalari ta'limi darajasiga yaqinlashtirish maqsadida tizimli ishlar amalga oshirilyapti. Yangi davlat va xususiy oliy ta'lim muassasalari tashkil etilyapti. Ta'lim muassasalarining moddiy texnik bazasi tubdan mustahkamlanib, zamonaviy o'quv binolari qurib foydalanishga topshirilmoqda. Samarqand davlat tibbiyot instituti mamlakatimiz tibbiyoti uchun ming-minglab malakali mutaxassislar tayyorlab bergan mazkur institut uchun barcha zamonaviy sharoit va imkoniyatlarga ega 800 o'rinli institut yangi binosining qurib foydalanishga topshirilishi bugun ibratli maskanda ta'lim tarbiya sifatini yanada yaxshilashga, har tomonlama bilimli mutaxassislar tayyorlashga xizmat qilmoqda. O'quv binosi o'sha investitsiya doirasida qurib bitkazildi va eng zamonaviy asbob-anjomlar bilan, o'quv qurollari bilan, orgtexnika va boshqa laboratoriya jihozlari bilan jihozlandi. Talabalarni ham o'quv jarayonini, ayniqsa tibbiyotdagi fundamental fanlarni o'qitishda bu gistologiya, anatomiya, fiziologiya, biokimyo va boshqa bir qancha fanlarni o'qitishda o'quv laboratoriyalarining ahamiyati juda muhim. Mana shu yangi biz bugungi kunda ko'rib turgan muhtasham binoda barcha kafedralarda eng kamida bittadan, bo'lmasam 2 ta 3 tadan o'quv laboratoriyalari tashkil qilingan va talabalar nafaqat nazariy bilimlarni egallash bilan cheklanishadi, balkim mana shu dars jarayonida bevosita laboratoriya mashg'ulotlari, bevosita tibbiyotdagi murakkab bir vaziyatlarda klinik fikrlashga tayyorlanish nuqtai nazaridan mana shu jarayonlarni bevosita o'zlari kuzatib, ularni guvohi bo'lish imkoniyatiga egalar. Jihozlashda esa biz Janubiy Koreya, Yaponiya, Buyuk Britaniya, Germaniya, Rossiya Federatsiyasi kabi davlatlarni yetakchi oliy ta'lim muassasalarini tajribasini o'rgangan holatda, ularni o'qitish jarayonlarini o'rgangan holatda jihozlash jarayonlarini nihoyasiga yetkazdik. Men bejiz aytmadim, binoda o'sha o'quv laboratoriyalaridan tashqari bino bo'yicha 10 ga yaqin mustaqil tayyorlanish xonalari bor. Mustaqil tayyorlanish xonalarida biz o'zimiz ham shu vaziyatdan ba'zi bir payt ko'rib qursam bo'lamiz. Kechgacha ham talabalarimizni shu xonalarda bevosita mustaqil dars jarayonlarini o'tkazib, o'zlarining ustida ishlayotganlarini guvohi bo'lamiz. Aytish joizki, institut yangi o'quv binosida 12 ta kafedra, 200 dan ortiq o'quv xonalari, 15 ta laboratoriya xonalari mavjud. Barcha xonalar zamonaviy multimedia va IT texnologiyalar, interaktiv doska, oxirgi rusumdagi laboratoriya uskunalari va planshet monitorlar bilan jihozlangan. Endigi vazifa esa mavjud imkoniyat va sharoitlardan samarali foydalangan holda mamlakat tibbiyoti uchun yuqori bilim va salohiyatga ega mutaxassislar tayyorlab berishdan iborat. Yangi o'quv korpusida 13 ta kafedra va asosan fundamental kafedral joylashgan. Barcha o'quv laboratoriyalari bor. Hozirgi zamonaviy jihozlar bilan jihozlangan. Bundan tashqari yuqori tezlikdagi internet o'rnatilgan. Har bir darslarimizda, har bir ma'ruzalarimizda bizlar shu internetdan foydalanib talabalarga darslarni o'tishda foydalanamiz. Avvalgi 5 yil oldingi sharoitlar bilan taqqoslaydigan bo'lsak, bu sharoitlar juda yaxshi sharoitlar. Buni talabalarning o'zi ham o'zlarining bilimlari jihatdan ko'rsatyapti, o'zlarining mana shu soha bo'yicha qiziqishlari bo'yicha ko'rsatyapti. Ta'kidlash joizki, institutning yangi zamonaviy binosi talabalar uchun nazariya va amaliyot o'rtasidagi aloqalarning uzviy bog'liqligini his qilishi, egallayotgan bilimlarni faqatgina tasavvurda emas, bevosita ko'rib o'rganishlari uchun mukammal muhit holatida sharoitlar yaratilgani bilan ajralib turadi. Xususan, gistologiya fandan o'quv va ma'ruzalar xonalari talabalar uchun kerakli tibbiy uskunalar, zamonaviy monitor bilan jihozlanganligi ularning bilim va ko'nikmalari yetarli darajada oshishiga xizmat qilmoqda. Hozirgi davrda tibbiyot juda ham jadal ravishda rivojlanib ketmoqda. Shu o'rinda bizning ham institutimiz ortda qolgani yo'q. Har birta xona elektron jihozlar bilan jihozlangan, har birta xonada elektron doskalar bor. Bundan tashqari mikroskoplar, binokular, trinokular, monokular mikroskoplarimiz juda ham ko'p miqdorda, hatto har birta talabaga, har birta talaba mustaqil o'rganish uchun juda ham chiroyli sharoitlar yaratilgan. Hozirgi davrda esa texnika rivojlanganligi sababli videokameralar orqali
bevosita mana shu mikroskoplarimiz video kameraga ulanadi va ekran orqali biz preparatni ko'rib, nafaqat o'zimiz o'qituvchi boshchiligida hamda boshqa talabalar bilan birgalikda yana ham ma'lumotni ko'proq ola olamiz. Asosiysi yaratilgan imkoniyat va sharoitlar darslarda talabalarni faol bo'lishga undaydi. Jumladan, anatomiya 3D laboratoriya xonasidagi mana bu texnologiya yordamida ular dars davomida kasalliklarning kelib chiqishi, uning oldini olish va davolash yuzasidan kerakli ko'nikmalarga ega bo'lishmoqda. 2021-2022 o'quv yilida bu qurilgan yangi bino Samarqand Davlat tibbiyot instituti talabalari uchun yangi yaratilgan sharoitlar, kelajakda ular bilimli, bilimga chanqoq bo'lishi uchun, kelajakda kasb egasi, yosh mutaxassis egasi bo'lishi uchun katta fundament bo'lib xizmat qiladi. Men hozirda tibbiyot instituti terapevt stomatologiya yo'nalishidagi magistraturaning 2-chi bosqichida o'qiyman. Hozirgi kunga kelib, men oxirgi paytlarda o'zlaringiz ham ko'rishlaringiz mumkin, bunaqangi binolarning sharoitlar hamma institutda ham yo'q bu narsa. Oxirgi 2-3 yil mobaynida bunday o'zgarishlar har bir studentni amaliy jarayonlar o'tish uchun sharoitlar, ham laboratoriya xonalari va mulyajlar xonalari tashkil etilishi bu studentlarni keyingi yilda yanada ham bilimli, yanada ham o'zi kasbini egasi bo'lish uchun sharoit yaratib berishga xizmat qiladi bu narsalar. Qolaversa, hozirgi kunda 2020 yildagi rektor stipendiyasi ta'sis etilgan bo'lsa, hozirga kelib u 13tadan 58tagacha ko'paygan. Men shaxsan o'zim rektor stipendiya sohibi bo'lganman, lekin hozirga bunda undan tashqari prezident va nomdor O'zbekiston stipendiya nom sonlari ham kundan kunga sharoitlarni yangilanib borishi hisobiga ancha ko'lam kengayib soni ortib bormoqda. Samarqand Davlat tibbiyot institutida yaratilayotgan imkoniyatlar ko'plab talaba yoshlarning ilm-fanda e'tirofli yutuqlarni qo'lga kiritishiga zamin bo'lyapti. Muhimi, ular yaqin yillarda xalq salomatligini mustahkamlashga astoydil bel bog'lashadi. Eng katta yutuq ham aslida mana shunda. Yana bir jihat, bugun Samarqand Davlat tibbiyot institutida ta'lim sifatini jahon standartlari darajasiga chiqarish maqsadida dunyoning nufuzli oliy ta'lim muassasalari bilan yaqin hamkorlik aloqalari samarali yo'lga qo'yilgan. Bir necha yildirki institutda Hindiston, Pokiston va boshqa davlatlardan talabalar o'qishga qabul qilinib, ular uchun ham kerakli sharoitlar yaratilmoqda. Yangicha yondashuv asosida yaratuvchanlik, bunyodkorlik ishlarining amalga oshirilayotgani esa xalqaro aloqalarning natijadorligini ta'minlashda har jihatdan qo'l keladi. Kredit modul tizimida bizning onlayn platformamiz shakllantirilgan va institutning onlayn platformasi 1 milliondan ortiq o'quv materiallari bilan, 500 mingdan ortiq o'quv adabiyotlari bilan va bir qancha ma'ruzalar, video ma'ruzalar, vaziyatli masalalar, test savollari bilan jihozlangan. Bugungi kunda platforma 3 tilda faoliyat ko'rsatadi: o'zbek, rus, ingliz tillarida va bizni hattoki xorijiy talabalarimizni ham platformadan foydalanib, bevosita bilimlarini oshirib, mustaqil ta'limni rivojlanishda ham alohida bu platforma o'rnini aytmoqchiman. Bizning institutimizda bugungi kunda 600dan ortiq xorijiy talabalar ta'lim olayapti. Bular Pokiston Islom Respublikasidan, Hindistondan, Afg'onistondan, bular Janubiy Koreyadan, mana bugungi kunda Janubiy Koreyadan 50dan ortiq talabalar bizning institutimizda ta'lim olishyapti. Bundan tashqari MDH davlatlaridan va boshqa qo'shni davlatlardan ham kelib ta'lim olayotgan talabalarimiz bor. Albatta, bu o'sha bugungi kunda davlatimizda amalga oshirilayotgan islohotlarning bevosita natijasi desam to'g'ri bo'ladi. Dar haqiqat, bugun zamon shiddat bilan rivojlanyapti. Ilm-fanda, aniqrog'i tibbiyotda ro'y berayotgan yangiliklar esa davr bilan hamnafas bo'lishni taqozo etmoqda. Barcha islohotlar birinchi galda inson qadri va shani uchun tatbiq etilayotgan yangi O'zbekistonda esa yoshlar ta'lim-tarbiyasiga ustuvor vazifa sifatida e'tibor qaratilayotgani har jihatdan e'tirofli. Bugun bu borada Samarqand Davlat tibbiyot institutida amalga oshirilayotgan bunyodkorlik ishlari esa shubhasiz mamlakat taraqqiyotiga xizmat qiladi.